Aleyküm selam rahmetullah. Hadiste kişi oğurluk yaratken de mumun bulmaydı. Ara uç yaratken de mumun bulmaydı. Zınaklı yaratken de mumun bulmaydı. Degen de şu imanı çıkıp duradı. Degen narada düşünemez mi? Yorgun işi peyip de mumun bulmayı duradı değil adamı. Kendi işimizde burası şu. Hop, birinci. İmonga kufurga aloqador bo'lgan masalalar qat'iy qaror chiqarishlik uchun dalilni mutawatir bo'lishligini talab qiladi. Qoida bu. İmonga kufurga aloqador qat'iy hukm chiqarishlikka dalil mutawatir bo'lishi kerak. Masalan, la yasriqu السارق حين يسرق وهو مؤمن لا يزني الزاني حين يزني وهو مؤمن bular mu'min emas degan gapni keltiryapti hadisdagi matn shu matndagi dalolat aniq kofir bo'ladimi demak degan savolni mana beryapsiz bu bor o hadisni ma'nosiga ko'ra kofir bo'ladi ma'nosiga ko'ra lekin hadisni o'sha odamni kofir deyishligimizga tavotir jihati hujjat kuchi yetadimi? Bu savolni ulamolar qo'yadi. Ahli sunna val jamoa ulamolar aytadiki, mana shu o'rinda. Mana shu ohot bo'lgan dalillar bilan bir odamni kofir deb bo'lmaydi. Lekin hadisni ma'nosi nima bo'ladi endi desa, hadisni ma'nosi qachon kofir bo'ladi degan ma'noda Qur'onning oyatlariga muvofiq bo'lish kerak. Qachon muvofiq bo'ladi? Agar zoniy zino qilayotgan paytida o'sha zinoni halol sanab qilayotgan bo'lsa, hadis o'sha ma'noni tasdiqlaydi. Chunki zinoni harom qilgan Alloh subhanahu taolo Qur'oni Karimda Alloh harom qilgan narsani kim halol sanasa kofir bo'ladi. O hadisdagi o'zi to'g'ridan-to'g'ri muboshoratan zinokorni kofir qila olmaydi hadis. Qachon kofir bo'ladi? Hadis to'g'ri ma'nosi kerak bizga desa, ha, to'g'ri ma'nosi bor buni. Qachon zinoni halol desa kofir bo'ladi. Bir odamni o'ldirayotgan odam ham kofir. Qur'onda shuna hadisda oya hadis bor-a? Ya'ni mu'min mu'minni, ya'ni sibabul muslim fisqun qitaluhu kufrun. Qitali kufr deyap payg'ambar aleyhissalom. Qital nima edi? Unga qarshi qurol ko'tarish. Qatala kalimasi qital o'ldirish uchun harakat. Mana shu hadisga ko'ra, ikkita musulmon bir-biri bilan urushsa kofir bo'ladimi? Hadisga ko'ra, ma'noga ko'ra kofir bo'lish kerak. Lekin hadis qanaqa hadis? Ohad hadis. Bu Qur'oni Karimning oyatidagi o'sha ikkita mu'min bir-biri bilan urushayotgan paytida mu'min ekanligini isbotlagan oyatga muvofiq kelish kerak hadis. O'shandagina o'sha kuchga ega bo'ladi. Hujurat surasida Alloh taolo nima dedi? Va in ta'ifatani minal mu'minina qutatalu fa aslihu baynahuma va in ta'ifatani minal mu'minina. Mu'minlardan ikkita toifa Alloh ularni mu'min dedi. Qanaqa odamlar edi ular? Iqtatalu bir-birlariga qulich ko'targanlar edi. Bir-birlarini qatl qilmoqchi bo'lgan jamoa edi. Ular kofir bo'lmayapti. Nimaga ta'ifatani minal mu'minin? Qur'on oyat tasdiq qilyapti. Endi bu hadisni nima deymiz? Demak, bu hadisda muboshoratan ommatan kofir deya olmaymiz. Qachon bu hadisning ma'nosi to'g'ri bo'ladi desa, bir mu'minning iymoniga qarshi urush qilsa. Sen iymondan voz kechasan deb urushsa kofir bo'ladi. Hadisdagi ma'no shu. Ommatan emas, ikkita mu'min ijtihodiy ma'noda urushib qolishi mumkin. Muoviya radhiyallohu anhu Ali radhiyallohu anhu bilan urushib qoldilar. Qilich ko'tarildi. Jamal hodisasida qilich ko'tarildi. Musulmonlar, mu'minlar. Ularni mu'min dedi Alloh taolo. Demak, subuti ohad bo'lgan dalillar bilan qat'iy hukm chiqarib bo'lmaydi. Lekin hadislar sahih. Hozirgi hadislar sahih hadislar. Bu hadislarning sihhatiga ko'ra ikkita mu'min bir-birini o'ldirsa kofir bo'ladi degan ma'noni ham bu hadisdan olishimiz kerak. Qaysi usulda olamiz desa, o'sha Qur'onga muvofiq usulda olamiz. Qur'ondagi musulmon musulmonni iymoniga qarshi urush qilsa kofir bo'ladi.
siyasi manada bo'lsa gunoh kabira, gunohkor bo'ladi da, lekin iymoniga qarshi urushgani uchun kofir bo'ladi, hadis o'shanga dalolat qiladi. Demak, man hamal alayhi silaha falaysa minna. Shunaqa musulmonlarga qarshi siloh ko'targan odam iymoniga qarshi siloh ko'tarsa bizdan emas. Ijtihodiy masala bo'ladigan bo'lsa, uni hisobi qiyomatga qoladi. Juda ko'p masalalarning hisobi qiyomatga qoladi. Ijtihod kim to'g'riligini bilmaymiz-da. Ijtihod hammasi zonniy masalalar. Zonniy qat'iyini sizlarga tushuntirmayin bilasizlar, to'g'rimi? Xo'p.